Bovam aytgan hikoyalar, qizim aytgan naqshalar. Chatni ün alg'udiranmisi? İşimni qıp boldim bova. Endi hikayenizni aytib bering ha. Burunqi zamanda boy bir savdogar bor ekan. U halol tijorat qilib erishgan boylig'ini kang tasha yeb ichibmi hech chaldatanmabdi. Shuning bilan o'z yurtidagi nurg'un g'ayr-g'urvalarga xayr ihson qildi. Shundaqdimi uning boylig'ining tangdun to'lisi yana eshib qopti. Oxiri u haj qilib kelish uchun haramga beribdi. Lekin u butun haj faoliyatini tugatib, o'z yurtiga qarab yo'lga chiqadigan kunning g'arbi kechisida tushida mundoq bir ovozni anglagandek bo'pti. Ey savdogar! Sen uyingdagilarni rozi qilmay ketsan. Shunga sening hajing qabul bo'lmadi. Gerçi bu ovozni u tushida anglagan bo'lsa-mu, ko'ngli g'ash holda uyiga qaytibdi. Shunda qilib savdogar yondirqi yili hajga yana beribdi. Bu qatımı ahvol bulturqidek bo'pti. 3-yili yana beribdi. Yana shundoq bo'pti. 4-chi, 5-chi, 6-chi qatim bosimi heliqidek ovoz takrorlanaveribdi. Bu ishdan ko'ngli qattiq g'oyigan savdogar bir oqshimi oshu tushni qayta ko'rish maqsadida istixor qilib yetibdi. Darvaqa savdogar heliqi tushni qayta ko'ribdi. U heliqi ovozni anglab bo'libla mundoq savol beribdi. Cenab-ı Allah'ın namı bilen şunu sorayman ki, bu mening 7-ci qatim kelishim. Biroq bu qatimmi hajimning qabul bo'lmaganligidan bishorat berildi. Halbuki men har yili uyimdagilardan ayrim rozilik elib kelyapman. Bu ish meni bakmu ajablantiryapti. Agar men kimlarning norozi ekanligini aniq bilib olganligimda uyimga berib ularni rozi qilib kelatdim-da, hajimni ado qilib olatdim. Ey savdogar! Senden norozi bo'lg'uchilar uyingdagi xotin bolaring emas. Balki sening yukingni ko'tarib, boylik to'plashingga jon pido qilgan to'gan bilan kechiringdir. Savdogar bu javobni anglagandan keyin darhol uyiga qaytib kelib, to'gisi bilan hechirining oldiga kiribdi. Ey vafodor markablarim! Sizlar menga bir umr xizmat qildinglar. Men sizlardan rozi. Afsuski, o'qishimcha sizlar mendan norozi ekansizlar. Halbuki men sizlarni obdan baxtim, urmadim, tillamadim. Balki xuddi o'z balamga ko'ngandek ko'yindim. Qaysi ishimdan norozi ekanligimni bayon qilsanglar, savalligimni tonib, sizlarni rozi qilsam. Ay, Xechirxon, avval sen so'zligin. Yo'q, To'ga aka, avval sen so'zla. Ma'qul. Men sana bir umr xizmat qildim. Sen bu darvaqa meni yaxshi osdirding. Bunisi rost. Ammo sening bir ishing ko'nglimni bak ranjitdi. Qaysi ishim? To'xta. Gapimni bilma. Men bo'y bastimning yo'g'onligi ham kuchimning zo'rligiga qaramay, sana royishlik bilan bo'ysundim.
Мәсәлән, маңа минидиган yoki yük ortadigan chig'ingda cho'k deding, cho'kpadim. Xuddi men qechib ketadigandek burnimni teshib cho'lik o'tkazdim. Buningmi ma'qul dedim. Shundoq bo'lgandan keyin manga yana chiplovamay royimga qo'yib bergan bo'lsang, sendan hargiz norozi bo'lmasdim. Acaba men öz yo'limni tutmaganmaydigandek, manga o qo'tir eshakni yo'lbosh chiqib qo'yding ha? Bu Bo'ldi. Izohlamayli qo'y. Suvga solsang suv ko'tarmas misqol to'mirni. Oltin bilib elib bo'lmas qolgan ko'ngilni. Xechirxon. Endi sen ishingni bo'shitib ol. Senin meni obdan bakkının ras. Bakkının güçlük. Sana raurus işlepedim. Ama sana hemişe narazılığımı bildirip durdum. Mesela aldığımı kesen çişledim. Akımı östen teptim. Bu zaten nemi için? Sen beni halal bilen haramның o'ttirisidan paydo qildi. Hozir meni atamның jamiyatimi arsiga olmaydi. Anamның jamiyatimi arsiga olmaydi. Manga nima kun bu? Türlüp qağnımga ming pushayman. Sen o'ylab baqdingmi? Men nima uchun tug'madim? Avlodlarimmi men tatgan azapni tatib qolmasin deb tug'madim. Bas. Xechir degan nom men bilan yo'qolsin. Sodigar tugisi bilan Xechirining dard holini anglab, xijolatdan yerga kirib ketgidek bo'lib ketibdi-da, lomjim demasdan chiqib ketibdi. Buva, men muchu bir kishilardan sal xafa bo'lib qoldim. Voy, kimdan? Buni naqshamdan anglab bilib oling, ha? Taqli ungan yekanda, birli xizmat tikanda. Taqli ungan yekanda, birli xizmat tikanda. Xo'shliqi yo'q ismonga, ota-onamning deganda. Xo'shliqi yo'q ismonga, ota-onamning deganda. G'ayminadir ularning, estivasam deyman bak. Bir sürüp ne baharda, oynaygan gül çimende. Bir sürüp ne baharda, oynaygan gül çimende. Uksam oğul tuğmuşni, arzu kılar iken bek. Uksam oğul tuğmuşni, arzu kılar iken bek. Eskatar men çok bulup, keltirmişsin bana şek. Eskatar men çok bulup, keltirmişsin bana